Assalomu alaykum, Navruz aka, hormang. Bor bo'ling. Johir aka, qandaysiz? Charchamayapsizmi, aka? Dehqonchilikka baraka. Umringizga baraka, keyin qani? Aka, bu yerda necha xil ko'chatlaringiz bor endi? Bu yerdami? Bu yerda olma bor, gilos bor, yong'oq, shaftoli, zaldori bor. Nok bor, nok. Deyarli hamma mevali ko'chatdan bor ekanda. Deyarli barchasidan bor, ha. Qarolini bir ikki xil, to'rt xil sorti bor qarolini. Shaftolini to'rt xili bor. O'rikni to'rt xili bor. Bu ko'chatlarni ichi xiri cheklanmaganmi deyman soni ham, ha? Cheklanmagan, cheklanmagan, cheklanmagan holda sotamizda. Yo'q demaymiz. Bu yerda hozir qanaqa agro ishlar bo'lyapti, Navruz aka? Bu yerda shox sindirish, обработка bo'lyapti. Bu pastni ham, mana ko'chatni tagini ham traktorcha bilan haydadingizmi deyman. Traktorcha bilan haydadik, hozir. Bu giloslarda nima sortlari bor? Bu yerda gilos Napoleon bor, Mentapol bor, Lapins bor, Bahori bor. Sort ko'p gilosda. Hamma turidan bor ekanda. Deyarli barcha turidan bor. Skina ham bor. Bu payvandlar qanaqa payvand endi, Navruz aka? Bu kurtak payvand. Kurtak payvand, ha? Ular hammasi kurtak payvand qo'yilgan. Ha, payvandi mana pastda ekan. Kurtak payvand. Bu ko'chatlar qaysi oydan egilishni boshlaydi endi, Navruz aka? Nasib bo'lsa noyabrda oxiridan. Ya'ni 20-sidan deb hisoblaylik. Noyabrdan boshlanadi nasib bo'lsa. Ha? Tushgandan boshlaymiz nasib bo'lsa. Xalqimizga tarqataverasiz. Dehqonlarga kelaversa kelishtirib beramiz. 12 ta viloyatga доставка bor. Доставка miz bor. Kelishgan holda ko'chatni ham narxini kelishtirib beramiz. Bo'ldi, mana azizlar, nomerni ayting, Navruz aka. Nomer 93lik 250 89 18. Mana nomerlar profilga ham qo'yamiz. Obuna bo'lishni unutmangizlar. Like, подписка, kanalimiz yangiligi uchun подписка qilib turasizlar. Ko'chatlarimizni soni cheklanmagan. Hamma ko'chatlardan bor. Mana shaftolilar sho'xillagan hammasi. Mana слива lar. Bu tomon bodom. Bu yerda yana shaftoli bor. Bu tomon o'rik. Ko'chatni oxiri ko'rinmaydi. Ko'chat ko'p. Ko'chat ko'p, cheklanmagan.